Джасурбек Андижанский представляет. Otajon, Ketyapti. Bizni tashlab ketdi. Ota, otajon. Bizga qolgan qutgani bormi sizda, ota? Sizga o'xshab xor bo'lmaylik. Hamma meros tashlab ketadi. Siz nima tashlab ketyapsiz? Aytganim bor. Nima? Ko'p qo'yganman. Qayerda? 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 Onangni qabrini shuni chap tarafida. Voy, ota. Mening keling bo'lishim yaxshi ishlatgan. Rahmat, otajon. Ota, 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 otajon. Ota, ota, otajon, otajon. Chachim buzilyapti. Ha, bu tagingizga ota. Да-да-да, да-да, Фазы. Папочка моя родная. Meni hamma папеньки сыночек derdi. Ota, endi o'ldingiz, meni nima deyishadi? Otajon. Dadajon. Bo'ldi. Meros. Meros kerak. Meros. Ota o'ldi, merosga, meros. Qabrini chap tarafi dedi. Chap. Chap dedi, mana shu o'rtada bo'lishi mumkin. Ota ketdi, xursandmiz. Ko'la. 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 Hech kim yo'qmi? Ko'la. Men boy bo'laman. Men ham boy bo'lamanmi? Dadajon. Uzoq bo'lmadi ya, ota. Ota. Otajon. Mana. To'xta, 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 bo'lishamiz deydi. Men ko'rdim, men ko'rdim. Adres. Adres, adres. Adres. Ochmang. Adres. Adres. To'xta, to'xta. Voy, Balkim orqadadir. orqa. Voy, bila. Ha, ko'tlar. Otangdan nima qoladi o'yladinglar? Ha? Otamiz ko't bo'lgan ekan. Ekan. Meni o'ltir, tishqon dori berib, narigi dunyoga borib amin chiqarib, kallangizga qo'tag'im, ko'tingizga shaytonlar chiqsin.